Aka, chesnisini ayting. Qayerdan keldingiz? Surxondaryo Termizdan keldik. Mana moshim turibdi. Surxondaryo Termizdan. Nechta joylarni ko'rdilaringiz? 6 ta 7 ta joyni ko'rdik. Kecha kelganmiz. Kecha kelgansiz, mana shu Namanganda aylandilar. Aylandik, ha. 6 ta 7 ta joyni ko'rdilaring. Shularning ishi yo'qdi. İşi yoktu bizde. Ne işte alıyapsınlar? İki de alıyapız olur, iki de. O içkede akamız talle yaptılar, ha. Doğru mu? Görünse bana, içkede akakonumuz talle yaptılar. Riyanli, yok kan çünkü geldiler. Ha, 3-4 joyga bordik. Asartimi bombeyken mi, yaşıyken mi? Paş, darvozalar, 100 pay silah, koklagandaki darvozalardaki mi? Kemal, maş etti. Ay, numası, numa kılıngan, şunke kılıngan, cüda çıraylı işlengen. Köpcü adamda fasonları yok iken, adlıları borken. Ha, ha. Bir şurga keldi, kecha bir ko'rib ketdik de qolgan joylarda ham lokat tashlashdi, borib ko'rishdi. Ha, ha. Lekin baribir aynalar o'rgilish etyapti. Ha, biz mana hozir ertalab turib. Imini qatidansiz, imini. Termiz shahrida o'zidan. Shahrda o'zidan, ha? Shahrda o'zidan. Maladdes aka. YouTube'dan ko'rib kelganmiz. Hozir 1000 km bosib keldilar. Ha, keldik. A, nimaga o'zingizning telefonni zakaz bersang, shu video nimasi ishi? Endi qarangda, hamma narsani kelib ko'zingiz bilan ko'rganingiz yaxshida. Ha, ha. Sharoitini ko'rib, qanday qilyapti, nima qilyapti, ko'rganingiz yaxshida. Ya, haqiqatan ham yoqdimi? Ali, misol boshqalarga nima tavsiya qilasiz? Nima bu gap? Mana bu gapim bilan nima demoqchiman? Aka, boshqalarga erkakcha gapirganda, kelishsam, mana kelmaydi qollar ham bo'lsa, kelmasdan haqiqatda ishonch bormi? Kelmasdan ham zakaz qilaring bo'ladi. Yigitlar aldamaydi. Aldashmaydi. To'g'rimi? Ya, baytali. Aytgan narsangizni qilib beradi, razmerni bersangiz bo'ldi. Bularni bolalari bor ekan. Faqat Termizda ham bor ekan, sizlar razmer oladigan. Aka, razmer oladigan hozir akaxonimiz 10 yuribdilar, endi 10 yoqda yuribdi. To'g'risi, razmer o'sha Termizda o'zi razmer oladigan akaxonimiz bo'ldi. Endi aka, bitan narsa, men sizdan pul berib, yo shuni gapirib bering dedim. Yo, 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 yo. Men o'zim mashinada o'tirgandim. Juma kuni aldash yo'q. Yo, juma kuni aldash yo'q. Bugun juma, juma kunda aldash yo'q. Endi bu video qachon chiqadi bilmadim. Mana shu yerga kelsalaring bo'ladi. Uch tuman, Namangan shahrida emas. Mana bu bozorini o'zida ham yo'q. Uch tumanida bu asosiy men bu kamida hozir hali videoda ko'p aytib o'tamiz-da. Mana shu yerda bir 20 tadan oshiq bola va 40 ta bola bor deyapti. Mana sanadim hozir. 40 necha chiqdi? 20 ta bola sanadim. Yo, 5 ta o'zi 20 ta. Endi o'ngalab turing. Voqada yurganlar ham juda ko'pdi. Ko'p, ko'p. O'shaning uchun mana 5 ta o'zi 20 ta sanadik, ya'ni 20 tasi atrofda yuradi. Bittasi hisob kitobda, bittasi darvoza o'rnatayotgan, bittasi o'sha siz aytdingizda o'lchayotgan, o'rnatayotgan. Bor ekan. Jami 40 ta odam bor aka. Bor ekan, bor ekan. Mana shu yerda 20 ta siz o'zingiz sanadingiz. Hozir mana 20 ta bolalar mana buni o'rnatdi joyiga. Mana hozir mana bu ham juda chiroyli chiqqan ekan. Mana shundan zakaz beryapmiz mana aka. Xudo xolasi mana shu yoqdi. Ha, juda chiroyli ekan. Bu haligi aka, bu qanaqa videoligini, qanaqa darvozaligini aytib beraymi nomini? Bu yangi nom, marmar nomli darvoza, marmar laqabli darvoza. Mana shu yoqdi sizga, to'g'rimi? Ha, mana shu yoqdi. Alloh yozuvlari bor va Muhammad yozuvlari bor. Namangandan 17 km yurasizlar uchiga qarab shahar ichida. Ya, lokatsiyasini tashlab berishadi. Mana lokatsiya bilan keldik. Ha, u yer unisiga bexijolat. Norin daryosini oldi birinchi, deyma. Ha, o'sha yulduzida bor, yana qilyapti. Ular unchalik emas. Mana shu yerga kelsalar, yigitlar. Ha, demak, boshqalari boshqalar keldi. Yomonlamanglar, sizlar sizga yoqmadi. Yo'q, menga yoqmadi-da masalan endi. Ha, demak, bularni ish yoqqan uchun yana chetga keldi. Yo'q, yigitlar mana mehnat qilyapti, kelib ishlayapti. Dastavka bepul ekan, olib borib o'rnatib beradi. Yo, unisiga bexijolat. Dastavka bepul. Endi masalan gapni o'yladik-da birinchi. Yo, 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 aka. Biz shunga keldik hozir. Ergaysa bo'ladi bularda. Mana 40 ta odam ishlayotgan odam aka labzga javob beradi. Keyin yana bitta narsa. Agar labzingizga javob bersangiz, ular borganingizdan keyin ham pulingizni olishaveradi. Hali shu, o'sha. Hali oldindan olish ham yo'q kerak bu. O'shanda ekan, oldindan olish yo'q ekan. 500 ming pul bersangiz ham darvozani yasab o'rar ekan. Ha, ha, bo'ldi. 500 ming so'm berasiz, darvoza bora uyingizga o'rnagandan keyin 100% nima deydi, pulini berasiz. Endi mana shularni endi bir boshda Elyor akamni chaqirsangiz, bir boshdan nahnavolarni aytib o'tsangiz va oxirgacha ko'rsalaring, yangi fasonlar, yangi dizaynlar, shuni narxlarini aytib o'tamiz. Dastavkasi nech pul? Dastavkasi o'zi bepul umuman, hali. Narxi nech pul demoqchi edim, uzr, adashib ketdim. 1 million 350 deyishdi. Aha. Shu berishyapti. 1 million 350 dan nima qilingan? Utuplit qilingan, shumka qilingan, jilezlari, mana bu shvellerlari ham qalindan qo'yilar ekan. Hammasini ko'rsatdi. Utuplit qilinmaganlari 1 million 200 dan deyishdi bizga. Ha, ha. Endi bu yerda
10 xil kami 20 xil. Keyin bundan tashqari katalogini ham ko'rsatishdim aka. Mana hozir ko'rsatishdi katalogini. Katalogi necha xil katalog turibdi? Ko'p ekan. Boshingiz og'rib ketdi. Ha, ko'p ekan. Xohlagan nimada chiqarib berar ekan. Ismingiz nima aka? Odiljon. Odil aka, aka ismingizni ham so'rang. Meniki Ixtiyor, Gazini bos YouTube kanalidasiz. Mana realni akamizdan pulmul so'ramadim, pulmul bermadim, to'g'risi. Yo'q, yo'q, bo'lgan yo'q unaqa. Unaqa narsa bo'lmadi. Oldindan pul olib, pul berasan, gapirib beraman degan unaqa gap-so'zlar yo'q. Dastlabkas haqiqatan 100% bepul. Endi narxlarini bitta aytib o'tsak, Elyor akamni bir og'izam chaqirsak-u, sizlar bilan video qilsak. Elyor aka, assalomu alaykum. Tanjoy sog'mi? Yaxshimi? Charchamasdan kelib oldingizmi aka? Zo'r aka, Allohga shukr. Aka, bu nima yangiliklar bu? Ashi boshqa chiqib olsizlar, men o'zimdan marmarli tosh devor o'rdim. Ko'rasizmiz, Samarqanddan yetib kelganimizda yana ham yangilik qilinibdimi? Termizdan kelishdi. Ha, yo'q, biz o'zimiz Samarqanddan kelganimizcha. Ha, yangilikmi? Vashi bomba chiqdi aka. O tepalarini qani, tepalar vashi bomba chiqdi aka. Hali tepalarda gullari bor mana bu joylarda. Hali yana bormi? Ha, buni gullari bor. Bu svarkadan chiqqan yangi tondirdan uzilgan non deb turgan narsa. Hali yarim tayyor mahsulot. Xuddi shunda. Avvalambor assalomu alaykum aziz bizni ko'rib turgan tomoshabinlar. Yana kamilar kamtarim, Samarqanddan qilingan syomkadan keyin yana o'zimizni joyimizga kelib yangi trendga chiqarmoqchi bo'lgan darvozalarimiz bilan, yangi yasalgan darvozalarimiz bilan xudo xolasa sizlarni tanishtirib boraman. Avvalambor shu bugungi juma oqshomi hammaga xayrli bo'lsin, hammaga barakotli bo'lsin. Ilohim, ilohim. El yurtimiz tinch bo'lsin. Ilohim aka. Endi boshladik yo'q qilsa. Aka, buni sirasi realni gapni bizni klientlarimiz aytib bo'ldi, tamam akalarimiz. Hop. Endi realni narxlari dastlabki ular necha pul oldin pul aytishlarini aytib bo'ldi. Hop, bizni ko'rib turganlarga aytaman, buni mana bu darvozamiz ruchnoy robota, ya'ni qo'l mehnatida yasalgan darvoza, isteklamadan, ya'ni utupli qilingan. Mana bu ko'rib turibsizlar, mana marmarla dedingizmi, mana? Ha, marmar. Hop, o'zbekchasiga marmar deng, mana shunday mana. Lazerni kesib mana xuddi toshga o'xshatib qo'yilgan. Buni ham o'zi ham ana shuncha mehnati bor, lekin shuni yasadik, qiyin bo'lsa ham. Chunki xalqimizga kundan-kunga yangilik qilamiz deb intilyapmizda. Xudo xolasa shunga yarasha mehnat qilyapmiz. Puli kvadratiga keladigan bo'lsa, buni 1 kvadrati 2 million so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastlabki so'mga ichida. Hozir gapingiz bo'ladimi, akalarimiz ham dastlabki ishonmasdan kelishgan ekan, kelib turib hozir ishonch hosil qildi deyaptilar. Siz nariyoqda yuruvdingizcha suhbat oldimda? U dastlabki ustanovkasi ichida. Haqiqatda bepul desizlar, ishonishmayapti aka. Mana o'rnatayotganlarni ham gaptiryapman, majburlab gaptirmadingizmi axir Ixtiyor? Yo'q, kimdan gaptirdingiz? Pul oldingizmi mendan desam, yo'q dedilar. Ha, shunday, u bizda yolg'on gap bo'lmaydi. Hop, demak bu 2 milliondan hisobda. Bu 2 milliondan so'mdan dastlabki ustanovka ichida. Mana darvozamizga keladigan bo'lsa, bu ham yangilik qilib, bu ham o'sha o'tgan safar hali sal boshini ko'rsatgandingiz, eslasangiz. Darvozamiz mana tiklangan holatda, mana Alloh deb yozdirib, yozuvlari bilan. Mana kimga qanaqa degan joyiga. Mana darvozamiz utubli. 3 qavat. Ha, mana stiklovatali. Bexijolat zakaz berishlaringiz mumkin. 18 list orqalari va oldlari shirshavrli list, o'rtalari stiklovata. Korobkalari keladi, mana 10 yo'nda ham ikki stenkasi, ya'ni rosa qalinda qilingan. Ha, buni eng qalinidan. Tashlab bir aqa-maqa bir nima qilmaydi. Darvozamiz mash holatda, eniga 5,5 metr, bo'yiga 4,20 nalichkalari bilan. Alohida eshigi mana, eshigi. Aloq eshigini o'zi ham Ixtiyor 95 bo'ldi, 90 ham. Katta bo'ldi, katta demak, katta bo'ldi. Behijolar. Hali katta-katta yo'q aka, Alloh bo'lsa ham kirib ketaveradi. Ke, omad to'g'risini aytaymi? Bu hali uyga tushgandan keyin vashi o'zini ham ochib turibdi-da, tillorang bo'lib turibdi aka. Taglari mana 10ga 5 toza o'sha rasmiy shvellarda qilingan. Endi buni bir kvadratga keladigan bo'lsa, Ixtiyor. Buni 1 kvadrati 1 million 500 ming so'mdan O'zbekiston bo'ylab dastlabki ustanovka. Gazini bos kanaldan bo'lsa, skidka qilib beraman shaxsan o'zim. Javob. Gazini bosdan albatta skidka qilib berishadi. Skidka qilib beriladi. E, o'sha buni tayyor bo'lish jarayoni 25 kun, 20-25 kun. Ha, qo'l ishi. Ha, qo'l ishi. Shu qo'l mehnat. Qo'l mehnatlik uchun 20-25 kun. O, bizga 1 oy, 40 kun unaqa puflo gap kerak emas. Ha. Javob, xudo xolasa Alloh sharmanda qilmasin. Avvalambor. Avvalambor. 25 gün içinde uzağa barı onlar verin. Ayın ayın o numara dinlerimiz ki. Bu bana her doğum gibi kürsat kiletken darvazamız. Yani tamaşa bilirimiz görüp, yani şuna kadar bir kıl darvaz, bir kıl darvaza zekaz verişken denken bir kıl darvaza kürsatımız da. Ha, onu ya ayı tutuş gerek. Ayı tutuş gerek. Yani bu akı onları bir kıl deliğinin sebebi ya.
Hamaga shu yo'q yatsa, keyin kachsivasi muhim, to'g'rimi? Kachsivasi muhim. Kachsivasi ham muhim. Endi buni mana nomer adinda bekorga aytilmayapti. Ko'ryapsiz, Samarqandda ham nechta o'rnatgan bo'lsak, 90% shu darvozada o'rnatadi. Xolos, gullar ham zo'r turibdi. Xalqimizga shunaqangi foydamiz tiyotganda xudo xursandmiz. Avvalambor. Avvalambor. Ko'rib turganlar bo'lsa, yoqqanlar bo'lsa like bosib, bexijolat bizni nomerlarga telefon qilib zakaz berishlaringiz mumkin. Bu darvozamiz 2 qavat edi, o'sha aytganimda 1 million 200 ming so'm. O, upetlar qishida, zakaz yo'q edi, shuncha shunaqa edi degan gapsiz kerakmi? Yozing bittadan. Yozu qishim bir xil. 1 million 200 ming so'mdan 2 qavatli. Bu nechiligi bu? Nechiga nechiligi? Bu eniga ko'rib turibsizlar 3.5 Boya geçi 3.30 man darvaza. 3.5 3.30. Endi buni nalishkalari ham bor. Bu voqea chiqib ketayotgan darvozamizda. Endi bu qarating, aka gapingiz bo'laman. Buni eshikchasi ichkarida ekan, buni eshikchasi yonda ekan. To'g'rimi aka? Bu alohida eshik, mana bu. Bu talabchaligi bu. Bu o'rtasida nimasi bor-da? Keyin bu aka 0dan 0 ga cho'r ekanmi? O'ma gap yo'q. Bitta ochilganda zo'r ochilar ekan. Ochilganda polni ochiladi. Endi mana hozir ko'ryapsiz rangini ixtiyor mana. Mana bilan mana rangini farqi bor-da. Mana shokoladni mana mana mukriyas bor. To'g'ri. Mana shu shokoladnisi. Juda bilinib turadi. Kim shokoladnisi? Mana mukriyas bor. Mukriyas bor. A demak, rangida ham farq bo'ladi. Farq bo'ladi, lekin rangini farq soqqasida farqi yo'q. Demak, pulida farqi yo'q, lekin rangida farqi yo'q. Masalan, shokolad deysizlar. Shokolad mukri deysizlar, mukri. Mukrini ham 100 xildan oshiq turi bor-da. Ha. Bexijolat telefon qilib zakaz berishlaringiz mumkin. Akalar, hoz gapingiz 1 minut bo'lami aka? O eshikni tepasini ko'rasizlarmi, ma'noni, bo'yi pastligini ko'rasizlar. Xohlasang bunaqa bo'yi past desalar, qilib berishadi. Xohlasang bo'yi 0 gacha tushsalar, qilib berishadi. To'g'rimi? Xullas xohlagan stillarni qilib berishadi. 2 qavatlisi 1 million 200 ming, 3 qavatli o'rtasi stiklavatda bo'ladigan bo'lsa 1 million 400 ming so'mdan dastlabki ustalikda ichida. Bexijolat telefon qilishlaringiz mumkin. Bu yangiligimiz nima bu? Darvozamiz juda ko'pchilik ko'rgan bu darvozalarimizdan. Bu Toshkent fasonli darvozamiz ko'rib turibsiz. Skromni. Haytek variantga o'xshab ketgan darvozamiz. Rangi esa mukri asfalt rang. Xo'p, darvozamiz mana kattasi 3.60 mana darvoza. Aha. Bo'yiga keladigan bo'lsak, 3.40 bo'yi. Mana shuni. Ha, polni ochiladi darvoza. Ha, ha. Polni ochiladi. Bu ham 2 qavatli o'rtasi stiklavatda mana. Qo'lima temirib ketgan. Temirib ketyapti, deb xudo xolos borganlarida. Ha, yana bundan ham naqa yurmaymiz. Xudo xolosa temirchini bolasi, temirchi edi. Inshaalloh. Mana alohida kalitkasi bu. Bu ham bexijolat. Bu ham kattagina bo'lganda, bu zakazga bo'lgan narsa. Bu nech pul bo'lishi hozir endi? Endi buni kvadrati 1 million 200 ming so'mdan qilib beramiz. O'rtasi stiklavatda. Mana skromniyda, normal vibralarni ham ko'rib turibsiz. Mana shu joylarga ham bitta yaxshi ahamiyat berasizlar. Nimaga? Yong'oq, suv bilan narsa tez ham oqib tushib ketadi. Ashuni hisobini olishadi. Mana ko'rsangiz, mana Gramatex'dan biz hali shpaglovkadan tayyorlab sepmaymiz. Toza haqiqiy Gramatex sepamiz. Mana shumi? Ha, mana farqi bor-da, mana ko'rasizmi? Ha, qadr budurlar. Ko'pchilik shpaglovkada tayyorlab sepadi. Hali ham yopib qolaman deydi-da. Bizga unaqa barkashda foyda kerak emas. Avvalo sifat asosiysi. Sifat. Bo'ldi aka. Shuning uchun bexijolat telefon qilishlaringiz mumkin. Nomerlarni aytib o'taman. 88 lik kodi bilan 114-77-77 97 kodi bilan 536-55-55 raqamlarga qo'ng'iroq qilib bexijolat 4 soat bexijolat telefon qilishlaringiz mumkin. Endi aka to'xtab turing. Endi siz gap o'rgatayotgandek bo'lmayman. Mikrofonni oldim. Endi bitta ishxonani ko'rsatib qo'yay. Shu bahonada mana ishxonam ishlayapti. Ustalar kelgan bu tarafda ham ustalar ishlayotgan jarayonini videoda uzmasdan shunday ko'rsataman. Ungacha darvozalarni ko'rib turinglar. Ya'ni haqiqatan ham ustalarimiz ishlayapti. Men bekorga aytmayman, olmay aka, chachavasa tinchmisiz? Xolasanglar yangi ochilib yopilgan darvoza ham qilib berishaveradi. Mana bolalar ishlayapti. Ey, olmaylar. Ya'ni bexijolat bemalol murojaat qilishlari mumkin. Mana hozir pastini qilib berishyapti. Yoqqan bo'lsa albatta ikkitadan like bosib, do'stlaringizga podlisa qilishni unutmanglar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Faqat like bossalaring bo'ldi.